baxt vafoni ajdodlardan o'rgangay. El yurtim degan ko'ks qalqonlar muddom sharafu shonga burkangan, vatan xizmatida yurgan o'g'lonlar. Suvlar ketsa hamki etik yetmagay, yovuzlarning hiylasiga aslo uchmagay, jondan ketsa hamki yurtdan kechmagay, vatan xizmatida yurgan o'g'lonlar. Bo'stoniga quzg'un zog'ini yo'latmas, qo'rg'onining bir toshini ham qulatmas, ichgan qasam, aytgan so'zidan qaytmas, vatan xizmatida yurgan o'g'lonlar. Yuragida nomus bo'lar, or bo'lar, mag'rurlikda lochin bo'lar, sor bo'lar, orzulari tog'dek ulug'vor bo'lar, vatan xizmatida yurgan o'g'lonlar. Toki bordir jasur posbonlari, musaffo hur vatan osmonlari, omon bo'lsin el fidoyi jonlari, vatan xizmatida yurgan o'g'lonlar. Vatanni himoya qilish oliy burch. Aziz himoyachilar, sizga jasorat, kuch g'ayrat va tinch osmon tilaymiz. Musaffo yurtimiz ravnaqi yo'lidagi xizmatingiz doimo sharafli bo'lsin.